Andijon viloyati xalq ta'limi boshqarmasi hamda O'zbekiston Koreya xalqaro universiteti o'rtasida qator loyihalar amalga oshirilmoqda. O'zaro manfaatli hamkorlik ko'lamini kengaytirish maqsadida Andijon viloyati xalq ta'limi boshqarmasi boshlig'i hamda universitet rektori Park Jun Ho o'rtasida muloqot bo'lib o'tdi. Andijon viloyat xalq ta'lim boshqarmasi Koreya xalqaro universiteti bilan hamkorlikda Andijon shahrida Koreya tilini o'rganish bo'yicha alohida muzokaralarni olib bormoqdamiz. Bugun biz muzokaralarni 80% ga yakunladik. Koreya xalqaro universiteti Farg'ona filiali rahbari Pak Junho janoblari bilan kelishib oldik. Yangi o'quv yilidan boshlab Andijon shahrida koreys tillarini o'rgatishga ixtisoslashtirilgan maktab ochiladi va bugungi kunda Koreya davlatidan 6 ta professor o'qituvchilarni Andijon shahridagi ana shu koreys tiliga ixtisoslashtirilgan maktabni faoliyatlarini davom ettirish uchun muzokaralar olib borish maqsadida ularni Andijon shahriga taklif etmoqdamiz. Dastlab tezroq biz mana shu natija erishish maqsadida 4 ta 10-sinf 4 ta 11-sinfni koreys tilini o'rgatishni rejalashtirib oldik, lekin keyingi o'quv yilidan 5-sinfdan imtihon tanlov asosida o'quvchilarimizni koreys tiliga o'rgatishni rejalashtirmoqdamiz.